aqoid ilmining mavzusi. Bu ilmning mavzusiga kelsak, zarurat yuzasidan o'z-o'zidan izlab topib yoki dalil axtarib e'tiqod qilish lozim bo'lgan ishlardir. Aqoid ilmida o'sha ishlarning barchasi haqida bahs yuritiladi. Bu ko'pchilik uchun sir emas. Muallif rahmatullohi alayhi shu joyda o'z-o'zidan izlab topib yoki dalil axtarib e'tiqod qilish lozim bo'lgan ishlardir dedilar. O'z-o'zidan izlab topish degani Alloh taolo insonga eng buyuk ne'mat qilib aqlni bergan. Demak, hech qanday shar'iy dalillar bo'lmasa ham, mabodo ilohiy kitoblar nozil bo'lmaganda ham, inson o'zining aqli ila sof fitrati ila Alloh taoloning yakka yolg'iz zot ekanligini topishga mas'ul ekan. Chunki atrofimizdagi hamma narsa, butun koinot, tabiat, har bir mahluqot va mavjudot mana shu narsalarni yaratuvchi yakka yolg'iz zot bor ekanligiga dalolat qilib turadi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo ko'pgina oyati karimalarida afala tatafakkarun, afala ta'qilun lafzlari ila kalimalari ila xitob qiladi. Ya'ni fikr yuritmaysizlarmi? Aqllaringizni ishlatmaysizlarmi deydi. Inson aqlini ishlatadigan bo'lsa, tafakkur qiladigan bo'lsa, inshaalloh shar'iy dalillar bo'lmagan holatda ham o'z aqli ila, fahmi farosati ila yakka yolg'iz Alloh taolo bor ekanligini topishi kerak bo'ladi. Endi undan tashqari dalillar axtarib e'tiqod qilish lozim bo'lgan ishlar degani bu aqida ilmining mavzusi. Aqli bilan Alloh taoloni topadi, shar'iy dalillar bilan bu e'tiqodni mustahkamlab boradi va yuqori darajaga ko'taradi.